o'zbekistonda 2019 yildan beri yoshlarga jahon andozalari darajasida o'rta ta'lim berish maqsadida 14 ta prezident maktabi tashkil etildi dastlabki 4 ta maktab toshkent nukus namangan va xiva shaharlarida ochildi har bir sohasi korrupsiyalashgan bir jamiyatda bu xususiy maktablarga qabul qilinish shartlari ham shaffofligini yo'qotadi bu sharoitda bu esa aholi qatlamlari orasida ijtimoiy adolatsizlik keltirib chiqarishi muqarrar ijtimoiy tarmoqlarda esa prezident maktablariga kirish imtihonlarida ko'zbo'yamachilikka yo'l qo'yilgani haqida davolar aytilmoqda savollar takroriy qo'llanilgani ko'plab muhokamalarga sabab bo'lmoqda bu yil o'n to'rtta maktabdagi jami uch yuz o'ttiz olti o'ringa ellik olti ming yetti yuz qirq beshta hujjat qabul qilingan bola bilan prizdeн maktabda o'qigan bolani farq qilishi mumkin lekin oddiy maktabda ham yaxshi tahsil olsa shaxs kelajakda kam bo'lmaydi